بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Savol javoblar bot kanalimizga kelgan ba'zi yig'ilib qolgan savollar bor ekan. Shularga inshaalloh imkon qadar javoblar beramiz. Shu o'rinda savol javoblarning odobi to'g'risida avval ba'zi suhbatlarni qilganmiz. Hozirgi holatda ba'zi savollarning javoblari xususida nimaga suyanishligimiz to'g'risida ba'zi bilgilarni, ma'lumotlarni aytib ketish kerak. Savollarga beriladigan javob asosan, masalan, biz Hanafiy mazhabi kitoblarini o'qib, Hanafiy ustozlardan dars olib, masalalarning javoblariga imkon qadar oyat va hadislarga suyangan Hanafiy mazhabining usullariga ko'ra kitoblarda tasnif qilingan gaplarni, javoblarni berishga harakat qilamiz. Lekin savollarga beriladigan javoblarning mazmuni fatvoga oid bo'ladigan bo'lsa, fatvo bu kitoblarda yo'q, o'qilmagan, eshitilmagan, yangi chiqqan masalalar, bularga o'zimizcha Qur'on va hadis ma'nolariga ko'ra o'zimiz shaxsan bir tushunchalar bilan fatvo masalalariga jur'at qilishlikni hargiz yoqlamaymiz. Shaxsan o'zimiz ham aytamizki, fatvo masalalari bizga oid emas. Fatvoga ajra'ukum alal futya, ajra'ukum alan nar ma'nosida hadis sharif bor. Kim fatvoga jur'atli bo'lsa, fatvo qilaman, ya'ni oyatdan, hadisdan o'zining fikr doirasi tushunchasiga ko'ra masala aytishlikka jur'at qiladigan odam jahannamga jur'at qiladigan odam degan tahdid bor. Mana shu o'rinda savol va javoblar rukni haqida suhbatlarni qilar ekanmiz, yaxshi tushunishlikni, yaxshi anglashlikni iltimos qilamanki, biz aytayotgan javoblar imkon qadar kitoblarimizda tasnif qilingan javoblar bo'ladi. Fatvo masalalariga murojaat qilinadigan bo'lsa, shaxsan o'zimizning shaxsiy tushunchamizga suyangan hadis va oyatlarning ma'nosini aytmaymiz. Balki imkon qadar harakat qilamiz, fatvoga doir masalalarni fatvo bo'limlariga, ulamolar lajnasiga ishora qilishlikka. Agar ulamolar lajnasi butun dunyo musulmon jamiyatlarining muammosi sifatida ko'tarilganu dunyo ulamolari o'sha masalalarga o'zlarining fatvo asoslariga ko'ra javob berishgan bo'lsa va biz uni bilsak, ana unda o'sha fatvolarni aytishlikda biz o'zimizni roviy, naql qiluvchi shaxs sifatida sizlarga tanishtirishimiz kerak bo'ladi. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Chunki shar'iy nuqtai nazar, islom ummatining shariatga suyanadigan asoslari ming yillik madrasalarga ega. Ya'ni bizning dinimiz hozir amal qilib turgan shar'iy nuqtai nazardan amalda joriy bo'lib turgan islom dinimizning amaliyoti tarixga bog'liq. Qur'on, hadis tushunchalarida agar matnlarning ehtimoli bir yoki ikki ma'noga, uch ma'noga dalolat qiladigan bo'lsa, birdan ko'p ma'noga dalolat qiladigan bo'lsa, ulardan qaysi biriga amal qilishlik to'g'risidagi usul qoidalarini mazhab ulamolarimiz ishlab chiqishgan. Ular bu usul qoidalarga, fatvoga asoslangan usul qoidalar bilan fatvoning ya'ni kriteriylariga javob beradigan usul qoidalarini ishlab chiqishgan. Shuning uchun salafning gapini gapirishlik salomatlik hisoblanadi. O'zimizdan bir narsa gapirib yuborishlikni o'zimiz ham amalga oshirmayotganimizdek, boshqa bu hadisdan, oyatdan gapiryapman, hadis va oyatdan dalil keltiryapman deganlarni aslida o'zining shaxsiy tushunchasini oyat va hadislarga hokim qilishga urinayotganlar deb
tushuntiryapti, ulamolarimiz ham bu gapni gapirgan. Buni yana savol-javob ma'nosida biz ham aytib qo'yishlikni lozim topdik. Xo'p, mana bu joyda savol keldi. Aytayaptilarki, assalomu alaykum ustoz. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Savolim quyidagicha. Men Toshkent Namangan yo'nalishida haydovchilik qilaman. Ba'zida men Namanganda ekanimda Toshkentdan tanishlarim telefon qilib, birodar, Namanganda oilamga pul kerak. Bir ilojini qilib topib bering. Sizga Toshkentga kelganingizda oilamga bergan pulni va yo'l haqqini qo'shib beraman deyishadi. Men tanishimdan pulni hali olmasimdan oilasiga pul berib olib beraman. Keyin undan yo'l haqqi bilan bergan pulimni qo'shib olaman. Shu ishim joizmi? Debdilar. Ya'ni holatning surati shu. Masalan, men kirakashman deylik. Kirakashlarda bu pasilka degan narsa bor. Ya'ni Toshkentda yashayotgan odam Namanganga pasilka chiqarib yuboradi. Shu pasilkalar pul bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Bunga doimiy xizmatni amalga oshirib turgan taksis kirakash birodarlarimizga Namanganda turganlarida Toshkentdan telefon qilishar ekan. Siz falon oilaga yoki falon o'rtog'imga faloncha pulni berib qo'ying, kelganingizdan keyin sizga pulingizni qaytarib berib, ustiga pul qo'shib beraman. U pul yo'lkira haqqi degandek aytishar ekan. Mana shu surat ulamolarning bir qancha bahslariga sabab bo'lgan va buni ribo ekanligini ta'kidlashgan. Ribo foizning turi hisoblanadi. Nimaga? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadisi sharifda qarz muomalalarini zikr qilar ekanlar, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba deganlar. Qaysi bir qarz, har qanday berilgan qarz evaziga foyda keltirsa, u ribo bo'ladi deganlar. Ulamolarimiz bu qarzning ustiga keladigan foydani moddiy foyda deyishgan. Ya'ni qarzga foyda bormi aslida? Islom e'tiqodiga ko'ra foyda bor. Savob foydasi bor. Men o'zimning pulimdan qarz, o'zi qarz degani kesish degani. Bor mablag'imdan, sarmoyamdan bir miqdor pulni kesib chiqarib bir kishiga berishligim qarz bu. Buni o'zining fiqhiy qoida asoslari bor. Buni shunday qilib qarz bergan odam o'sha qarzning o'zinigina qaytarib olishlikka haqli bo'ladi. Uni ustiga qilingan xarajat, ketgan mablag'ni qo'shishlik, ketgan vaqt, ketgan nimanidir asos sifatida keltirib qo'shishlik ribo deyiladi. Chunki siz avvaldan qarz beryapsiz xuddi va kelib o'sha qarzning evazining ustiga pul olyapsiz, foyda olyapsiz. Aslida tagiga qarab ko'rsangiz, u yo'lkira deb nomlangani bilan, qilgan xizmatingizning evaziga degan nom bilan bo'lsa-da, aslida siz avval qarz beryapsiz, ustiga keyin pul olyapsiz. Buni ribo deydi ulamolarimiz. Buni qanday qilish kerak, nima qilish kerak buni desa, buni avvalo o'sha buyurtmachining qo'lidan mablag'ini olish kerak. Buyurtmachining qo'lidan mablag'ini olib, keyin u aytilgan manziliga mablag'ni berib qo'ysa bo'ladi. Bunda aynan buyurtmachi bergan mablag'ning o'zini sifralari bilan olib berish shart emas. Qaynaqangi banknot bergan bo'lsa, aynan o'sha banknotda olib berish degan gap yo'q. Qiymatini bersa bo'laveradi. Ya'ni sizga hozirgi 100 ming so'mlikdan 10 tasini berdi, 1 million oilamga berib qo'ying dedi. Siz 10 ming so'mlikni pachkasini olib 1 million uni oilasiga berib qo'ysangiz, bo'laveradi. Bu albatta birinchidan oldin olishingiz kerak, keyin siz uni berishingiz kerak. Mana shunda yo'lkira xizmat haqqi uchun ustiga xizmat haqqi olishingiz mumkin. Bunda xizmat haqqini umumiy summaning ma'lum bir foizi hisobida hisoblashlikni hech xaraj joyi yo'q. Albatta bunda o'zaro kelishuv asosida bo'laveradi. Endi masalan siz Namangandasiz. Namanganda yurgan paytingizda Toshkentda shunaqa taklif chiqib qoldi. Siz olib keyin bera olmaysiz. Nima qilinadi? Toshkentdagi bir vakilingizga aytasizki, falonchiga uchrang, o'shandan faloncha pulni olib qo'ying
Mən bu yerdə falancıgə uşa namdan biri var mən desəyiz, o kişidən aldın alıb, keyin Namangəndə başqa bir adamga uşa büyürtməçi kursatkən adamga bir işlik, bu xuddi havala deydi bazılar, bazılar suftəcə deydi. Yəni, bunga oxşagən, hazır gün kündə perevot deyib aytılıyabdi, perevot qoxşagən xalat, bunda xizmət haqqı sıfatıdə üstügə pul alışlıq ki, caiz bolədi. Və aytkənimizdək, əlbəttə bunda vəziyyətlərdə büyürtməçinin qoludan avval pulunu alıb, kiyin onu aytılıngan caiga məbləğini yetqazıb beriş gerək bolədi. Endi şunaqa paytlərdə, əgər Toshkentdə beriyyətkən adam som banknotlarını bersə, siz Namangəngə aynən somni yetkizib qoyadigan bolsanız, bunda vaxt müddəti bir gün, yarım gün keçikişliyi mümkün. İhtimalı var. Lekin siz Toshkentdən som olayabsız da, Namangəngə dollar bermaqçısız. Bunaqa paytda ortada nəsiyə bulması gerek. Toshkentdəgi vakiliniz qoligi agən zahatı, siz uyadagi büyürtməçinin aytgan manziliga dolları berişiniz gerek. Bunda suftaca, havala, şartnamalardan tashqari sarf, musarraflik, yani sarraflik vazifeleri hem amalga qoşilgan bo'ladi. Sarraflikda yadan biyadin bo'lish gerek, kolma kol bo'lish gerek. Pulning cinsi o'zgarsa, yani tilla kumushga ait bo'lgan mablag'larda cins o'zgarsa, naqtma naqt bo'lish gerek. Cinsi o'zgarishligida ko'p kamligining aloqasi yo'q bo'laveradi. Masalan, dollarni 100 dollariga bizni so'mimizda 840 ming berish joiz, bittasi ko'p, bittasi kam mablag' sifatida, lekin jinsi boshqa. O'shaning uchun jinsi boshqa bo'lganligi uchun buni nasiya qilib bo'lmaydi. Mana shunaqa narsalarni bilib qo'yish kerak. Bu savolni bergan birodarimizga avvalo rahmat, tashakkur aytamiz. Nimagaki mana shunaqangi oddiy ko'ringan mavzu masalalarda halol nima, harom nima, o'zining doimiy murojaat qilib turadigan mavzularida shariat nuqtai nazarini bilib qo'yishlik musulmonning axloqi, taqvoning simgasi hisoblanadi. Simvoli hisoblanadi. Taqvodor odam shunaqa bo'ladi. Kim taqvodor? Allohdan qo'rqadigan odam taqvodor. Kim taqvodor? Qilayotgan ishidagi halol va harom mavzularini amalga oshirayotgan odam taqvodor hisoblanadi. Mana shunga o'xshagan narsalarni to'g'ri tushunib olish kerak. Ikkinchi savollari bor ekan. Tanishimdan pulni yo'lkirasi bilan olib, hali Namanganga yetib bormasdan oldin oilasiga biror kishi orqali pulni yetkazib berishimchi debdilar. Bu ikkinchi variantning boshqacha bir ko'rinishi. Hali aytganimizdek, Toshkentdan o'sha nima deydi, buyurtmachining pulini oladilar va aynan buyurtmachidan olgan banknotlarni o'zini yetkazib berishlikka majburmaslar. Namanganda vakillari bo'lsa, o'sha Namangandagi vakillari orqali bu yoqdan pulni olganlaridan keyin boshqa odam orqali berdirib qo'yishlari joiz bo'laveradi. Bunga o'xshagan holatda sharoitga ko'ra, demak, shariat bunga ijozat beradi. Vallohu alam. Ola bula kiyim kiyganimmi gapiribdilar bek-bek. Miqlaylik mana shunaqa kiyimlarimiz ola bula. Uyda o'turibmiz. Alohida kiyim protokol ishlab chiqmadik hali. Inshaalloh ishlab chiqsak aytarmiz. Xo'p, Sherzod degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Men asalari boqaman. Asalning undan bir qismini ushur qilaman. Savol: Men asal savdosi va yillar davomida yig'ilgan asalni pulga chaqib hisoblasam, nisobga yetsa, men zakot beramanmi? Rahmat debdilar. Asal mavzularida bizda Hanafi ulamolarimizning umumiy fatvolari asalni ushuriy yerlardan asal olgan odam ushur beradi. Ushur degani 10dan 1. Asalda ba'zilar nisob qo'ygan 300 qancha ham kilogram bo'lsin deydi, lekin Abu Hanifaning o'zlarini qavullariga ko'ra chiqqan asaldan 10dan 1 beriladi. Xiroji yerlardan xaroj chiqariladi. Yerlar ikki turli. Ushriy yerlar bor, xaroji yerlar bor. Ushriy yerlarga Imom Marg'iloniy hidoyada aytganlarki,
o'shri yerlarning asalidan o'shir beriladi deganlar. Va hanafiylarda usul qoida bor. Hanafiylarning usul qoidasi al-ushr val-xaroj la yajdami'an deyiladi. Ya'ni ushri yerlardan berilgan ushurni xaroji berilmaydi. Xaroji yerlardan beriladigan xaroj berilsa, xaroj bu bir ma'noda soliq ma'nosiga ham tortsa, masalan, davlat qo'yadi, 5 dan 1 qo'yishi mumkin, 10 dan 1 qo'yishi mumkin, 20 dan 1. Xaroj xaroji yerlarni o'zini qoidalari bor. Xaroj berilgan yerlardan zakot berilmaydi. Zakot berilgan, ushur berilgan yerlardan xaroj berilmaydi deyishgan. Adashmasam bu ushur asaldan ushur olishlik to'g'risida Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. U kishi Yamanga kitob maktub yozib aytganlarki, ushuri yerlarning asalidan 10 dan 1 zakot olinadi deganlar. O'zi ushur degani zakotning turi. Puldan 40 dan 1 bo'lsa, qo'ydan 40 tadan bitta bo'lsa, otniki bitta otdan 1 dinor bo'lsa, shunga o'xshagan o'zining nisoblari bor, asaldan 10 dan 1 beriladi. Ushur beriladi. Yerda o'zi chiqqan matolardan, o'zi chiqqan ekinlardan ham ushur beriladi. Pul saplamasdan lalmi yerlarga narsa ekib qo'ygansiz, faqat yomg'ir bilan bo'ladi. Undan nima chiqsa, Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning fatvolariga ko'ra, demak, undan ushur beriladi. Agar yerga pul saplasa, har turli suvni sotib olishi mumkin, ishlov berishi mumkin, bunaqa joylarga nisfu ushur deyiladi, 20 dan 1 beriladi. Hanafilarning dalillari yuqorida aytgan Abu Hurayraning rivoyatlari va shu asosda ushri yerga ko'ra ushur beriladi. Shu narsalarga demak amal qilish kerak. Endi uni pulini hisoblab, pulidan 40 dan 1 berilmaydi asallarda. Asal olgan zahoti, yavma hasodi Qur'oni Karimda hasod, ya'ni xirmon yig'ilgan paytida yo 10 dan 1ni chiqarib zakot olishlikka loyiq bo'lgan sinflarni topib ularga berish kerak bo'ladi. Alloh taolo olayotgan zakotga nisobga yetadigan mablag'laringizga Alloh taolo barakot bersin. O'zingizda qolgan qismiga barakot, bergan qismlaringizni yaxshilikka xizmat qilishligida Alloh taolo o'zi ko'makchi, yordamchi bo'lsin. Xo'p, Qurbonov degan birodarimiz aytibdilar-ki, assalomu alaykum Abror Muxtor Ali, xalqimizni o'ylab qilayotgan ishingizdan Alloh rozi bo'lsin. Men oddiy tomoshabin ko'rsatuvdan kutganim hijrat ma'nosini tushundim. Ammo talqin qilayotganlarni aytayotgan oyat hadislarini aytib, keyin aynan shu oyat hadislarning haqiqatini siz aytishingizni kutgandim. Uzr rahmat debdilar. Bu mavzu o'sha jihod haqida alohida bir ko'rsatuv qildik. Undan keyin hijrat haqida islom mohiyat talqin rukni ostida silsilaviy ko'rsatuvlar inshaalloh duo qilib turinglar. Hali bu takfir masalalari, ya'ni xavorijiylik, bugungi kunda mashhur bo'lgan trolling kompaniyalari, fabrikalari haqida ularning asli kim, nima, bularni ham ya'ni mavzu sifatida o'rtaga qo'ymoqchimiz va bularni inshaalloh ilmiy bahsini qilamiz. Jihod haqida jihod oyatlarini lug'aviy istilohlaridan noto'g'ri talqin bilan asos qurib olgan odamlar keyin oyati karimalarda kelgan jihod oyatlarini, hadisi shariflarda kelgan jihodga tegishli hadislarni o'zlarining jinoyatlarini nomlash uchun ham ishlatganlarini ochib berdik. Bu ma'noda bizga e'tiroz bildirmoqchi bo'lgan odamlar quruq haqorat, quruq bizning gaplarimizni ataydan ustiga turli xil bo'yoqlarni bo'yashlikdan boshqa qo'llardan ish kelganligi yo'q. Chunki biz ilmiy haqiqatlarga, ilmiy bahslarga hech qanday bosimsiz, hech qanday tuzumga, sistemaga yoki qandaydir siyosatga yon bosmasdan
aynan oyat, hadis va ulamolarning fahmi bilan shu mavzularni bahsiga har doim tayyormiz deb kelyapmiz. Alohida IMT ya'ni tere ya'ni sabachka IMT tere bot biz adres bot kanal qilib qo'ydik. Savol javoblar shuning uchun. Mavzuga tegishli aynan qayerda, qaysi joyda siz bu mavzularni tushunmayapsiz. O'sha savollardan bittasini aytayaptilar. Hijrat haqida noto'g'ri talqinni gapirayotganlar keltirgan hadis oyatlarini asl ma'nosi o'zi nima? Mana shu narsani siz aytishingizni kutuvdik deyishyapti. Ba'zilarda aytdik, ba'zilariga asl ma'nosini aytganligimiz uchun javob berishlikka ehtiyoj qolmadi. Javob berishlikka ehtiyoj qolmadi, chunki noto'g'ri talqin bor. Ya'ni kufri davlatdan hijrat nima qilinadi desa, al-xuruju min daril kufri ila daril islam. Ta'rifi shu. Kufr davlatidan chiqib islom davlatiga chiqib ketishlikni hijrat deb nomlanadi shariatning istilohiga ko'ra. Shar'iy istilohda shu. Mana shu ta'rifga ko'ra kufr davlati sifatida talqin qilinayotgan davlatlar aslida ummat ijmosiga ko'ra kufriy davlat emas. O'zbekistonni kufr davlati deyapti ular. Va hijrat haqida kelgan oyatlardagi kufr davlatidan chiqib ketayotgan musulmonlarni O'zbekistondan chiqib ketganda hijrat qilyapti degan talqinni qilishyapti. Bu eng katta xato. Vaholanki, bir odam savdo uchun O'zbekistondan chiqib savdo qilishi mumkin, kasb hunar uchun borishi mumkin, o'zining ehtiyojlari, hojatlari bo'yicha xohlagan davlatiga borib kelib yurishlikka haqqi bor. Bu ham hijratda bir turi. Uni hijratdan hech kim to'smayapti bu ma'noda. Lekin shar'iy nuqtai nazardan o'zbek xalqining millatini va yurtini kofirlarning yurti deb talqin qilish mutlaqo xiyonatning turi bu. Islom ummatining nomidan o'zi chiqib olib, butun islom ummati amal qilib kelayotgan usullarga oyoq ostiga olib, o'zi butun musulmon yurtlarini kofirlarga sotish bilan bir xil bu. O'zbekiston kufr davlati, Qirg'iziston kufr davlati, Tojikiston kufr davlati deyish bu juda katta xatarli gap. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha Makkani fathidan keyin Oysha onamizdan qilingan rivoyat aytadilarki, la hijrata ba'dal fathi deyaptilar. Fathdan keyin hijrat yo'q deyaptilar. Mana shu gapimizni noto'g'ri talqin qilgan trollar bor. Troll haqida to'xtaymiz. Hozir ba'zi odamlar troll haqidagi keskin ba'zi fikrlarimizni ataydan o'zlarining jinoyatlari fosh bo'lib qolib, ya'ni kal do'ppisi tushgandan keyin kalligi bilinib qoldi degan turklarda maqol bor. Ya'ni takiya tushdi, kal ko'rindi deydi ularda. Do'ppisi tushib kalligi ko'rinib qolganligi uchun jazavada hozir bular. Troll deganda kimni aytayotganimizni aytib turibmiz biz. Masalan, troll lug'at istilohi bo'yicha hozirgi internet tarmoqlarida nomi ham ma'lum emas, kim boshqarayotgani ham ma'lum emas. Nomi ham ma'lum emas, kim boshqarayotganligi ham ma'lum emas. Bular troll. Bular mana nomini Tavhid Media Uz deb qo'yib olgan. Kim o'tiribdi orqasida? Hech kim bilmaydi. Bularni din dushmanlari deb e'tibor qaratish kerak. Nimaga? Chunki islomga foydasi yo'q bularni faoliyatida. Doim noto'g'ri talqinni harakat qilib urib turishadi. Va o'zlarining bunaqangi jinoyatchi, iflos, jirkanch amallarini fosh qilib qo'yganligimiz uchun bizni boshqa akkauntlarimizni nomini yozib, bu ham trollku deyapti. Yo, u troll emas, u kimligi ma'lum uni. Mana masalan deylik, Adham Otajonov, Abu Muslim o'zini nomini profiliga qo'ygan, lekin Nasriddin Afandi degan bir profil ochib olib, hech kimga bildirmasdan trolling qilardi. Men bilardim, o'sha Nasriddin Afandi profilini kofir demayman men. Chunki orqasida Abu Muslim o'tiribdi. Abu Muslim o'sha profilni ochib faoliyat yuritayotganligini bir paytlar menga yaqin bo'lib, atrofimda mendan ba'zi ehtiyojlarini iltimos qilib yurgan paytida bilmay aytib qo'ygan. Aytib qo'yganligi esidan chiqib qolib, bir kun Nasriddin Afandi degan profil meni tog'utni malayi saroy mullasi deb haqorat qildi. Ijtimoiy tarmoqda.
iya dedim, o birodar, siz men sizni tanimayman-ku dedim. Nimaga bunaqa qilyapsiz? Ham, kechirasiz, men sizga andaqaydi, manaqaydi deyapti. Ya'ni bu trolling, lekin kimligi ma'lum. Ularni kofir demaymiz biz. Din dushmanlari demaymiz. Bular fosiq amal qilishyapti. O'zining profili bor, o'zining profilida gapira olmaydigan narsasini, sharmandalik gaplarini boshqa profildan gapiradi. Kimligini bilamiz. Sodiq Sodiq degan profili bo'lardi. Erkaklar bilan o'tirib olib, eng erkaklarni o'zaro mavzularga oid gaplarni ichida xiring-xiring qilib o'tirardi. Bir kuni buni gap so'zlaridan, tutumlaridan, ba'zi yaqin birodarlarning guvohligidan bu mashinaqa bo'lsa kerak degandan keyin yaxshilab tekshirib gap so'zlarini analiz qilib ko'rsak, u ayol kishi bo'lib chiqdi. Bir joyda sen erkakmasdan sen xotinsan desam, o'sha anavi Mirrahmat bormi? Yana manavi har turliklari meni ustimdan kulishdi. Nimaga sen erkak kishini xotin deyapsan dedi. Bir kundan keyin bo'yniga olib o'tiribdi-yu Sodiq Sodiq. To'g'ri, men ayol kishiman, nima deysanlar dedi. Birortasi kelib, bu Abror aka to'g'ri aytibsiz degani yo'q. Nimaga? Chunki biz topgan edik ularni. Mana shunaqangi trolling qilayotgan topgan edik. Ayol kishi edi u. Uni ham kofir demaymiz, fosiqa ayollar. Fosiqa. O'zining oilasidan sakinat topmagan, xotirjamlik topmagan, Sodiq Sodiq deb nomini qo'yib olgan, erkaklar bilan xiring-xiring qiladi, o'ziga nisbatan ya'ni shaxsiy hayotidagi alamini ijtimoiy tarmoqlarda kimlandir olib o'tiradi. Mirrahmatni ham troll profillari bor. Yomon qo'lga tushirganman bir. Ahmadjon O'zbek degan profil bor edi. Shu yozib o'zicha har turli menga trolling qilyapti. Qarasan, keyin degan gapni kegin deb yozyapti. Kegin. 10 ta keyin degan kalima kelsa, hammasida kegin deb yozyapti. Bu darajada savodsiz, bu darajada tupoy fanlar nomzodi bo'lish uchun Mirrahmat bo'lish kerak. Ko'rinib turibdi yozuvi ya'ni. Keyin men aytdimki, "Sen Mirrahmatsan-ku" dedim. Bu yoqqa o'zini tashab ko'rdi, bu yoqqa o'zini tashab ko'rdi, lekin hech iloji yo'q. Axiri o'sha profil bekilib ketdimi, nimadir qildi u. Tupoy fanlari nomzodi. Mirrahmat Ahmadjon. O'zi asli ismi Ahmad uni. Mirrahmat aslida laqab u qo'yib olgan. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zining Mir Rahmat deb qo'yib olgan. Asli Ahmadjon oti. Troll profil qilib Ahmadjon O'zbek deb qo'yib, har turli ishlarni qildi. O'sha Ahmadjon O'zbek profilini men troll profillari musulmon emas deganda ularni musulmon emas demayapman. Ahmadjon O'zbek profili musulmon. Mirrahmat u bilaman chunki. Tushunyapsizmi? Bilaman. Qo'qonda Erkin degan bola bor. Asl profili yo'q, o'zim nomi bilan profil ocha oladigan saviyada. O'zining profili bilan ya'ni javob bera oladigan duhi yo'q uni. O'sha Erkinni 20 ga yaqin profili bor edi. 20 ga yaqin. Keyin u profillarni biroz rangini o'chirib o'zgartirib turish uchun kimlagadir ulashib, "Sen foydalanib tur, sen qilib tur" qilib ba'zi odamlar bilan shu ishlarni qilardi. Erkin shunaqangi psixologik tomondan kasal, shunaqangi travmasi bor odamki, yaqin o'rtoq yo'q unda. Yaqin tanishi yo'q. U troll profil ochib olib, o'zining ichki hasad, hayotdan alamzadaligini profili bor ochiq-oydin odamlardan olish uchun o'tiradi. Va buning hayotdagi qilgan faoliyatlarini yanida yurgan yaqin do'stlari atrofiga aytib yurishadi. Musulmon yigitlarini uyini tagida, eshigini tagida kamera bilan, fotoapparat bilan 3 kunlab, 4 kunlab o'tirganligini aytib berishadi. Nimaga? O'sha oiladan ayollar chiqsa, o'sha ayollarning rasmini olib, keyin haligi odamni shantaj qilishlik uchun Facebookga qo'yib yuboraman degan gaplarni qilgan, bu ishlarni qilib yurgan. Kimda kim shu Erkinni bilsa, qo'qonlik Erkin uyingizga kelsa, siz bilan salomalik qilayotgan bo'lsa, juda ham ehtiyot bo'ling, sharafsiz odam. Dima Qayyimni uyiga borib shu ishlarni qilib ketdi. Dima Qayyim qanaqa odam bu? Xalq uchun, millat uchun jon kuydirayotgan odam. Dima Qayyim g'ing desa, oilasining rasmini Facebookga qo'yaman deyapti. Mana shunaqangi sharafsiz odamlar. Shuni Ildar
bu tatarın rasmini qo'yib olgan profili bor. O'sha profilni men trollar musulmon emas deganda, o'sha ildarni musulmon emas demayapman, chunki bilaman kimligini uni. Fosiq odam, o'ta jirkanch faoliyati bor odam, lekin musulmon. Uni kofir demaymiz. Ani endi men trollar musulmon emas degandagi troll kalimasidan ko'zlagan maqsadimiz nima? Kim u troll? Kimligi ma'lum emas odamlar. Tavhid media uz kim? Hech kim bilmaydi. Abdurrohim Shoshiy kim? Hech kim bilmaydi. Buni orqasida bu faoliyatni yuritayotgan odamlar qilayotgan ishlarida hech ko'rdingizmi dahriylarga qarshi diniy da'vatni qilayotganini, islomning haqiqatini aytayotganini? Ko'rmaysiz. Faqat musulmonlar ichida asrlar mobaynida bahslarga sabab bo'lgan mavzularni tashab, musulmonlarni o'zaro bir-birlariga adovatlashishligi uchun xizmat qiladi. Kim bo'lishi mumkin bu? Qaysidir davlat, qaysidir siyosiy kuchlarning musulmon bo'lmagan, islomning dushmanlari bo'lgan maqsadlarini amalga oshirish uchun ochilgan profillar. Qachonki bular o'zlari kimligini e'lon qilib, atrofidagi odamlarga "men falonchiman, o'shaning uchun odamlar meni bilmasligi uchun bekinib olganman" deb faoliyatini yurg'usini yurg'izaversin. Nima aloqasi bor uni? Nima aloqasi bor? Uni rasmini nima keragi bor bizga? Yana nima deyishyapti? Abrormush xavfsizlikka Facebookdagi profillarni sotib berishlik uchun rasmini qo'yinglar deyapti deydi. Shu darajada to'poymanmi men sizlar? O'sha shu tushunchadagi odamlar qadarmanmi? Odamlar o'zining qadarida, o'zining tushunchasida tushunadi. Va o'zini oqlashlik uchun ajoyib bir gapni gapirishdi. Masalan, Fayziddin degan bola bilan men masalan fikriy ma'noda kelishmayman. To'g'ri. Fikriy ma'noda menga tashagan bir paytlar mehrobdan chayondagi obrazlarni o'zicha menga badiiy adabiyot qilib falsafa to'qishga harakat qilgan va o'zidan so'rasanglar qanday javob olganini ko'radi. Men bilan madaniy suhbatda suhbatlashaman degan odamga yil davomida suhbatlashishga tayyorman. Lekin meni dinimni, aqidamni, e'tiqodimni tuhmat bilan haqorat qiladigan odamlarga indamay o'tib keta olmayman. Men u Muqim aka emasman va Mubashshir domla emasman. Mening o'zimni profilim bor va mening nima ish qilishligimga bu troll profillarning haddi yo'q o'rgatishlikka. Bittasi yozyapti, kim bilmayman. Troll. Nimaga deyapti, siz ro'molning himoyasi uchun sudga bormadingiz. Sudga borishingiz kerak edi. Sudga men borsam ro'molni himoya qilgan bo'lamanmi? Uni fikri bo'yicha shu. Bormasam ro'molni himoya qilmagan bo'laman. Men so'rayapman, yana nima qilay dedim? Menga ro'yxat tuz bering, keyin nima qilishim haqida yo'l ko'rsating menga. Ya'ni bunaqa sarkazm qilyapman. Men o'sha ro'molni himoya qilyapman deb atrofda yurgan shoqollarning ba'zilarini yaxshi taniyman. Hozir o'zlarining ichida bu narsa chiqdi. O'sha Qoraqalpoqda yurgan mol doktor ro'molni himoya qilyapman degan odam edi. Aslida ro'molni himoya qilmaydi ular. Ro'mol masalasi problema bo'lgan sari ular maza qiladi. Yechimni xohlamaydi bular. O'sha shoqollar bor joyga men bormayman, nima qilaman o'tdi? Rustam Karim degani yuribdi. Yevropada uchragan odamlarni uxlatgan. G'ayridillarning pulini o'g'irlagan odam. Nima asosda bu yerga kirib keldi? U nima vazifa bilan yuribdi? U musulmonlarning muammoga uchrashligidan manfaat ko'rgan odamlar bular. Din diyonatni umuman chizig'ini tushunmaydigan odamlar. Nimaga men ularni safiga qo'shilishim kerak? Qo'shilmayman. Va menga tavsiya qilayotgan odamlarga aytamanki, keling menga ozgina dars bering. Ilm o'rgating, yo'l-yo'riq ko'rsating. Gapingiz, fikringiz, maqsadingiz shariatga, voqealikka, islom dinining maqsadlariga muvofiq bo'lsa, eyvalloh, bosh ustimga ergashaman. Kim bo'lishingizdan qat'i nazar. Uzoqdan turib olib, u yoqqa chiqing, bu yoqqa chiqing, o'ngga yuring, chapga yuring degan odamlarga men aytamanki, siz o'ngga chapga yurib turavering. Biz to'g'ri, biz yo'limizga ketyapmiz biz. O'ng chapga alanglab turavering, bizga yo'l ko'rsatmang. Deymiz. Haqiqatda gap shu. Mubashshir domlaga aytyapti, siz undoq qilishingiz kerak, bundoq qilishingiz kerak. Abdug'ofur Iskandar degan
Bugungi kunning eng ziyoli insonlardan biri bor, Facebookda bor, ijtimoiy tarmoqlarda. Bir paytlar irfon, taqvim bo'yicha islomning asl fikrlarini, eng qaynoq-qaynoq mavzularni mualliflari eng og'ir kunlarda dini uchun, iymoni uchun, shariati uchun xizmat qilgan islom musulmonlarining fikri uchun eng katta ishlarni qilgan ziyoli odam. Shu kishini mir rahmat arzimaydigan odam ekansiz gaplashaman desam deydi. Abdug'ofir Iskandar arzimaydigan odam bo'lsa, mir rahmat yarim tiyinga qimmat axlat odam bo'ladi. Mir rahmat kim? Qaysi musulmon mir rahmatdan foyda ko'rdi? Qaysi jamiyat mir rahmatning qilgan faoliyatidan saviyasi oshdi? Hech bitta odamni ko'rganimiz yo'q. Ko'rganlar bo'lsa guvohlik bersin. Yo'q, unaqa emas. Shuning uchun birodarlar, biz aytayotgan gapimizda ataylabdan troll larni asl basharasini ochib qo'yganligimiz uchun ularning faoliyatlari islom dinining asoslariga mutlaqo zid ekanligini isbotlab qo'yganimiz uchun ular qasddan bizni gaplarimizni loyqalashga harakat qilishyapti. Yo'q, loyqalamang. Kimligingiz ma'lum bo'lsa muammo yo'q, musulmonsiz, lekin trolling. Trolling kampaniyalari musulmon emasligiga butun dunyo tan oladi, bilib turibdi hozir. Trolling kampaniyalari bu musulmonlar ichida asosan shunaqangi problemalarni tug'dirayotganlar musulmonlar emas. Men bir postni tarjima qilib qo'ygan edim, Hubiyni postini. O'sha George musulmonlarni otib o'ldirgan George Fatim Oisha Ummul Mu'minin deb profil ochib olib musulmonlarni ig'vo qilib o'tiribdi. Oisha Ummul Mu'minin bizni onamiz. Nomi xolos onamiz. Orqasida kofir o'tiribdi. Bu ishlarni qilishyapti, men sizga aytayapman. Bu pullik, oyliklik, shtatlik ish. Trolling kampaniyalar shtat bilan ishlaydi. U xoh ichkarida bo'lsin, xoh tashqarida bo'lsin, shtatlik ish. Isbot talab qilsangiz, odam yo'q. Tuhmat qilaveradi shuning uchun. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Islomda jarhi ta'dilning ulamolari, jarhi ta'dilning ulamolari bitta hadis aytganda yolg'on gapirib qo'ysa, o'shani otini muhaddislar nima deydi? Kazzab deydi. G'irt yolg'onchi deydi. Kazib bo'lsa bitta yolg'on gapirganni kazib deydi arablar. Yolg'on gapiruvchi deydi. Kazzab o'ta qattiq yolg'onchi degani. Bitta hadisni din, shariat nuqtai nazaridan bitta hadisni asossiz, tuhmat, bo'xton bilan Rasulullohning hadisi deb gapirib qo'ysa, bo'ldi, tamom, u kazzob u. Muhaddislar undan hadis olmaydi ki. Uning boshqa hadislarini ham taftish qilishadi. Yo, bu odam kazzob, yolg'on gapirgan deydi. Bitta yolg'on bilan kazzob bo'ladi. Nimaga? Din ishlari o'ta muhim. Islom ummatining asosi, amal qilishlik poydevori bo'lganligi uchun. Bu asoslarni men dalil, Qur'on olimlari, hadis olimlari, rijol olim ulamolarining usullari bilan gapiryapman. Nimaga bular meni gapimni bu davlatga sotib beryapti deb loyqalashyapti? O'zlarining saviyalari shu. Tushunib yetgan narsalari shu. Bularning misoli tovuqqa o'xshaydi, tovuq. Tovuq psixologiyasi. Nimaga odamlar tovuq miya deydi? Tovuqda shunaqa miya bor. Bular shu tovuq shular. Ya'ni tovuqcha tushunadi. Nima gapiring, baribir tovuq o'xshab tushunadi. Tovuqda qanaqa psixologiya bor desa, tovuq tuxumlagan paytida tuxumini asli berkitib tuxumlaydi. Masalan, ko'chada yurgan tovuqlarni ko'ring, odamlarni oldi tuxumlamaydi. O'sha butalarni ichiga kirib, hech kim ko'rmaydigan joyga borib tuxumlaydi-da, tuxumlab bo'lgandan keyin tashqariga chiqib, tuxumidan biroz uzoqroqqa borib qaqarlaydi. Ovozini boricha qichqiradi. Nimaga? Tovuq tuxumlaganligini odamlarga, boshqa odamlarga bildirmaslik uchun qichqirib odamlarning, boshqalarning fikrini chalqitishga harakat qiladi. Vaholanki odam tovuqdan aqlliroq. O'sha uning qaqag'laganidan tuxumlaganini bilib qo'yamiz. O'shandan bilamiz, ha, tuxumlabdi, qidir, qattiqadir tuxumladi bu deymiz. Trollar ham shu, baqir chaqir qilishyapti-yu, tuxumlab qo'yishdi ular. Asl faoliyatlarining orqasi ochilib qoldi. Buni endi bekitishlik uchun qayoqqa qarasangiz qaqaqlashyapti. Mana mening rasmim,
rasm mi qo'ymagan ekansiz u, siz ham trollmisiz, davlat odamlari ham trollmi? Qaqalamang, tuxumlab qo'yganingiz talab qo'ya qoling. Hurmatli, hurmatsiz janob troll. Mutlaq shar'iy istiloh bilan aytganda ijtimoiy tarmoqlarda akkauntining nomini berkitib yurishlikka hech qanday e'tiroz yo'q, hech kimning e'tirozi yo'q. Bemalol xohlagan odam xohlagan nomini qo'yib yashashlikka haqqi bor. Lekin faoliyat yuritayotganda nomini Umar Turkistoniy deb qo'yib olib, faqat musulmonlarni chaynayotgan, nomini Abdulhamid Fotih deb qo'yib olib, faqat musulmonlarni chaynayotganlar, siz yo profilingizda islom tushunchasi bo'yicha nomingizni ochiqlang, rijol bo'ling, diningizni da'vati uchun boshingizni kundaga qo'ya oladigan rijolligingizni isbotlang, yoki o'sha hijobingizni o'rab yuravering. Qo'lingizdan kelmagandan keyin bu yoqdagi yuzi ochiq odamlardan bu narsalarni taklif qilib so'ramang. Yuzlari yo'qganda men chiqishim kerak ekan. Nimaga sen chiqmaysan desa, men xavfsizligimni o'ylayapman. Menchi? Boshqa dinlarda bu narsa bo'lmaganligi uchun boshqa dinlarning asl manbalariga putur yetgan. Kim orqali kelayotganligi noma'lum. Iso alayhi salatu vasallamning vafotlaridan keyin 300 yildan keyin Injil yozish boshlangan. Injilning asos manbalari kim orqali yetib kelganligini bilmaydi hech kim. Islomda unaqa emas. Hazrat aytardilarki, bizning o'sha zaif deb nomlangan hadislarimizning quvvati ham Injilning sanadidan kuchli turadi. Ya'ni yozilgan Injilning sanadidan kuchli turadi. Endi yangi hashtag tarqatamiz. Trollar musulmon emas, tovuq deb. Tovuq ularning tushunchasi tovuq. Lekin islomning dushmanlari bular. Va yana aytamiz. Bemalol yuzini ko'rsatmaslikka hammaning haqqi bor. Ba'zi odamlar tashvish qilib yozyapti. Ular mening gaplarimni kesib turib, yomon ko'rsatish uchun to'xtamay harakat qilishyapti. Alhamdulillahi robbil alamin. Alloh subhanahu va taolo ularni bizni oldimizda bar mag'lub qilyapti. Ular vazifador odamlar, vazifador bo'lib turib hech narsa qilisha olmayapti. Alhamdulillahi robbil alamin bizga Alloh taolo nusrat beryapti. Asl basharalarini ochib qo'yyapmiz. Aksar xalq ularni tushunyapti. Qo'rqasanmi? Kimligingni bildira olmaysanmi? Bo'ldi. Bildirmay yuraver, nima qilasan? Diningga amal qilaver. Bu masalalarga rijolliging yetmayaptimi? Bo'l, chekaroqqa chiq. Biz hal qilamiz uni. Biz mana yuzimiz bilan turibmiz. Ro'mol masalasini gapiryapmiz. Hijob farz. Endi ro'mol nima bo'ladi? Endi ham farz turaveradi. Soqol masalasi vojib, qirsa gunohkor bo'ladi. Bunaqa masalalarni ahli ilm zotlardan so'rab, bilib, o'rganib aytyapmiz. Nimaga biz bu tavhid media degan orqasida munofiq o'tiribdimi, kofir o'tiribdimi, bir jirkanch odam o'tiribdimi, bilmagan odamning gapiga ergashishimiz kerak? Nimaga ta'sirlanishimiz kerak ularga? Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Mavzu savol javoblar mavzusi bo'yicha ketayotgan edik. Troll mavzusida o'sha o'zimdan eshitmasdan turib, mening gaplarimni talqiniga boshqa odamlarni, gap asosan trollarning gap so'zlariga ta'sirlanib qolib turib, noto'g'ri gapiribdi ekan, undoq ekan, mundoq ekan qilib yurishyapti. Va o'zimdan so'ragan odamlar agar shaxsiy tushuncha bilan ularni faqat klaviatura orqasidagi polvonlik qilib o'tirishligi, musulmonlarni provokatsiya qilishligi, o'zi qila olmagan ishni ochiq oydin yuzi bor odamlardan talab qilishga urinishligi musulmonlarning ishi emas bu. Aniq buni orqasida provokatsiya turibdi. Aniq musulmonlarni yomon otlik qilish turibdi. Sud jarayonlarida u sudga borgan samimiy birodarlarimiz ko'p. Bir qancha yaxshi birodarlarimiz bor. Biz ularning
orqasidamiz. Ya'ni qachon imkoniyatimiz bo'lganda o'z imkoniyatimizga yarasha qo'limizdan kelgan harakatni qilyapmiz. Yangi xushxabar, inshaalloh yaxshilik bo'lish rejalari harakatlarimizda bor. Hammaga aytib, hammaning oldiga chiqib, sudga borishligimiz ro'molni himoya qildi-yu, bu yerda turib qilayotgan faoliyatimizni ko'rsatmasligimiz ro'molga qarshi degani emas bu. Mana shu masalalarga, mavzularga e'tibor berish kerak. Shu kunlarda trollar asosan hujum qilyapti. Juda ko'p xatlar olyapman. Meni o'ldirish to'g'risida, meni qatl qilishlik to'g'risida trollarning xurujlari katta. Ular o'sha munofiqona ish qilishadi, sizlab gapirishadi. Bir profilimni tekshirib ko'rsangiz, ya'ni u yoq bu yoqda qilgan gap-so'zlariga, u yoqda haqorat qilib gapirayotgan bo'ladi. 200li, ya'ni 100 ko'p bularda aslida. Biz yana hurmat qilib madaniyat bilan 200li deyapmiz. Ularga ehtiyot bo'laylik birodarlar. O'zini kimligini ko'rsatmaslikka hammaning 100%, 1000% haqqi bor, lekin dindan gapirayotgan odamning kimligi bo'lishligi shart. Hadis gapiryapti-yu, oyat gapiryapti-yu bo'lmaydi. Chunki hadis oyat gapirayotganda dalilni so'rash kerak. Said Islom degani bor. Bilmaydi hech kim uni. Bitta odam ishlatadimi, ikkita odam ishlatadimi? Shaxsiy adovati, bunga jo'natilgan maqolalarda erkinning qo'li borligini bilaman. O'sha birovning uyini tagiga borib, birovning mahramini rasmga olib, vaqti kelganda shantaj qilaman deb turgan odamlar. Shunaqa psixitski, ya'ni krizisdagi odamlar. Shunchalik, ya'ni eng past darajaga tushgan odamlar. Shular mening boshimda bo'lgan voqealarni buzuq odamlardan, otarchilardan, qattagi guvohligi qabul qilinmaydigan odamlardan eshitib olib, xulosa qilib maqola yozishdi. Dalil desam kimdan so'rayman? Mana men haqimda maqola yozdi. Daliling bormi desam kimga murojaat qilaman? Yo'q. Demak, islom nuqtai nazaridan farazandaylik mahkama bo'ldi. Mahkamaga kimni chaqiramiz? Kim keladi mana tuhmat qilgan odamlarni? Kim keladi? Hech kim kelmaydi, chunki bular kimligini bilmaymiz biz. Ko'p misol keltirganman. Musulmonlar siyosiy ma'noda sodda bo'lmasligimiz kerak. Najmiddin Erbakan degan odam bo'lgan. Hozirgi Tayyip Erdo'g'onning ustozlaridan. Turkiyada Rafoq partiyasini asoschilaridan bir dönem hukumatga kelgan odam. Dindor, ilmli, professor odam bo'lgan, institutlarda, universitetlarda dars bergan odam bo'lgan, siyosatga kirib, siyosatda juda katta yutuqlarga erishgan odam. Shu odam siyonizm tashkilotlarini, ya'ni yahudiylikning radikal tushunchadagi aqida asosida yashaydigan radikalizm tushunchasidagi siyonizmni tushuntirishda aytadiki, siyonizm shunday kuchki deydi. U seni o'zining armiyasida qurol berib xizmat qildiradi. San bo'lsa mina, men shu siyonizmga xizmat qilyapmanmi? Nima deyapsan? Deb ularga xizmat qilganingni bilmaysan deydi. Mana shu gap mashhur. YouTube'da ham turibdi shu gaplari. Va buni Kurtlar vodiysi, Qashqirlar makonida alohida sujet qilib ishlashgan. Kurtlar vodiysini ko'rgan odamlar o'sha Polat Qora ismli odamni Shamir bilan birga ishlaganligi, Shamirni u Yaqub deb bilishligi, bir ashiradan, oiladan bo'lgan Kurtlarni oilasidan bo'lgan Yaqub deb o'ylab, u bilan juda ko'p operatsiyalarga borgani, ko'p amaliyotlarda qatnashib, millati uchun, vatan uchun, xalq uchun xizmat qilyapman deb o'ylaydi. Oqibatda nima bo'lib chiqadi? Siyonizmga xizmat qilyotgan bo'lib chiqadi. Yaqub Shamir. U Shamir hayotda bor odam. Turkiyada o'sha siyonizmni asoschilaridan biri, harakatdagi odamlar. Said Islom'a shu xizmat qilishi mumkinmi deysiz? Ertaga bitta chiqadi, ko'rasiz. Ahvol nima bo'lishligini. Men bunga o'xshagan gaplarni xuda behudiga gapirmayman. O'sha Qoraqalpoqdagi mol doktor uni ahvolini ko'rib turibmiz. Chirigan odam, shuni aytdim men. "O, bu mana shularmi? Ega chiqyapti bizni
musulmonlarimizning nomusiga shularmi ega chiqadigan? Yo'qotish kerak bular, bularsiz biz o'zimiz hal qilamiz. Bular aslida mavzuni o'sha BBC ozodlikka olib chiqishimiz kerak deb butun boshli musulmonlarimizning boshiga balo yog'diradiganlar shular. Xoin, ichki xoinlar bular dedim. Boshida hamma mashhur bo'lish uchun, trollar ichida mashhur bo'lish uchun meni yomonlayotgan bular. Hozir boshini sochini yulib o'tiribdi o'sha jigari kasaldan tortib o Umma Abdulazizgacha hammasi. Kecha okam dadamlab o'tirgan, bugun ko'rdi basharasini, asl basharasini. Shaxsiy manfaati bor ularni. Ro'molli qizlarimiz buning provokator ekanligini bilib qolsa, endi sharmanda qilaman deyapti o'sha mol doktor. Shuya shu xizmat qiladimi? Shu dushmanga xizmat qiladimi deb o'ylaysiz? Ha, ko'zingizni kattaroq oching. Siyosiy ko'r bo'lmasligimiz kerak. Milliyatchi partiyani liderlardan bittasi aytadi. Turklarda Milliyat MHP degan partiya bor. Milliyatchi xalq partiyasi. Ular dindor, muhofazakor hisoblanmaydi, lekin musulmon odamlar. Partiyasiga millat birinchi o'rinda turadi ularni. Ne mutlu Türküm deyana degan sloganı bor ularni. Asosiy emblemalari kurt qo'li bunday qiladi. Ne mutlu Türküm deyana degani ulkuchilik ya'ni mana. Ramazan Diyar kardeşimiz burada biraz not veriyorlar da. Selamun aleyküm abi, nasılsınız? Eyvallah. Kolay gelsin. Xullas o'sha millatchilarning milliy xalq partiyaning liderlari aytadiki, musulmonlar sodda deydi. Bizni har bir partiyamizga kirib kelayotgan odamni haqiqiy ma'noda ulkuchimi u, ya'ni millatchimi? Uning asl tagi nuqtasi kim bilan salomaligi bor, buni albatta o'rganamiz deydi. Lekin musulmonlarning ichiga bir ayol ro'mol o'rab kelsa, bir erkak soqol qo'yib kelsa va biroz ko'zidan yosh chiqarib yig'lab bersa, u xoinmi? U kim orqali kelyapti, hech kim tekshirib o'tirmaydi. U bechora mazlum ko'rinadi, oxir oqibatda musulmonlarning boshiga balo bo'ladi. Turklarda muslim gunduz degan odam bo'lgan. Ramazan Diyar abi, sen biliyorsun ya, muslim gunduzi. Uni so'ylayacağım şimdi. Muslim gunduz katta bir tariqatning peshvolaridan. Shuni oldiga Fatima ismli bir ayol, Fatima, Fatma, Fatma Shahin ya'ni. Fatma Shahin deb ismidagi bir ayol rumol o'rab keladi. Hojam deydi, men o'zimni o'zim o'ldiraman deydi. Oilamda muammo, undog'ida bundog'ida va shu vaziyatdan foydalanib muslim gunduzga turmushga chiqadi. Va muslim gunduz bilan o'sha turmush qurib nikohlangandan keyin bir apartmanda, ya'ni bir domda yashab turgan joyida turk mediyasi 20 ga yaqin jonli muloqot qiladigan media domni bosadi, apartmanni. Bosib jonli ravishda mana musulmonlarning ahvoli deb butun Turkiyaga sharmandasini chiqarishga harakat qiladi. Nikohidagi ayol, lekin o'sha Fatima Shahin u o'sha pavyonlarda, ya'ni tungi klublarda ashula aytib yuradigan o'sha davrning mit ajallaridan, mitni agentlaridan biri hisoblanib chiqadi. Keyinchalik shunaqa ma'lum bo'ladi. Shuni misol qilib aytadiki, MHP'chilarning kattasi. Voy musulmonlar. Ko'zingizni ochinglar. Sodda bo'lmanglar. Sayyid Islom deb nomini yozib olib, islomdan, shariatdan, dardimizdan hasrat gapirayotgan odamlarning hammasiga mahliyo bo'lib qolavermanglar, aqlingizni ishlatinglar. Ertaga bitta muammo bo'lsa, qani u desangiz, yo'q bo'ladi. Mana shu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Birodarlar, buguncha shu yetarli. Inshaalloh suhbatlarimizni Alloh taolo bar davom qilsin. Alloh va rasulining muhabbatida, islom ummatining birdamligi yo'lida qilayotgan xizmatlarimizni Alloh subhanahu va taolo muvaffaqiyatga erishtirsin. Qalbimizni bunday ishlarda samimiy bo'lishligini ta'minlasin. Tillarimizdan sadoqatdan boshqa narsa chiqmasligini ta'minlasin.
riyodan, sum'adan, noxolislikdan asrasin. Islom ummatining birdamligini eski qadim zamonlarda kabi quvvatlantirsin. Barchalarimizni qalbimizda islomga, iymonga, musulmonlarga bo'lgan muhabbatni Xudo taolo o'zi jonlantirsin. Ittifoqligimizni mustahkamlasin. Munofiqlar, trollar, islom dushmanlarining qilayotgan ishlariga zafar bermasin. Ularning jamoalarini Alloh subhanahu va taolo birlashtirmasin. Ularning qilayotgan xiyla makrlariga Alloh subhanahu va taolo o'zi munosib javob keltirsin, javob bersin. Kofir zolimlarning peshonasidan tutsin. Bu yer yuzida bo'layotgan zulmlarning tepasida turgan tog'utlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi kifoya qilsin. Millatim, dinim, aqidam, xalqim deb bu yo'lda o'zining fidokorligini namoyish qilayotgan musulmonlarimizga nusrat, zafar, ikki dunyo saodatini ato qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.